hozirgi o'sha o'rgangan bilimimizni mustahkamlash uchun bitta praktika qilamiz. Ya'ni bu uchun bitta obyektni yaratamiz. Ya'ni shunday funksiya yozaylikki, ikkita parametrga ega bo'lsin. Birinchi parametrimiz sentence, ya'ni so'z bo'lsin. Ikkinchi parametrimiz query, demak, qidirilayotgan so'z bo'lsin. Demak, o'shani biz uzunligini topishimiz kerak, so'zning uzunligi hamda kiritilgan qidiruvdagi so'zni pozitsiyasini topishimiz kerak. Demak, buni nima qilamiz? Funksiya yaratamiz. Hozir funksiya boshlash uchun biz function. Demak, endi funksiyamizga nom berishimiz kerak. Qidir. Qidir degan funksiyamiz, demak, aytdik, ikkita parametrga ega bo'lsin. Demak, sentence hamda query. Bu degani kiritiladigan o'sha so'zimiz yoki gap deymiz. Ikkinchisi so'z deymiz. Bu yerda xatolik bo'lib qoldi. Buni so'z deb nima olamiz? So'z bo'lib qoldi. Endi so'z emas, so'z deb tasavvur qilamiz. Endi buni qiladigan ishi bor edi, ya'ni birinchisi mana bu berilgan gapimizni uzunligini topishimiz kerak. Aytadigan bo'lsak, console log gap hamda length, demak buni uzunligi. Endi funksiyamizni ishga tushirib olamiz. Qidir degan funksiya yaratdik. Demak, ikkita so'z kerak. Demak, birinchisi gap hamda ikkinchisi so'z. Aytadigan bo'lsak, I love CSS bo'ladigan bo'lsa, demak, bu birinchi so'z berildi. Endi shu so'zni ichidan istalgan narsani qidiruvga berib qo'yishimiz mumkin. Love deymiz. Hozircha bizda funksiyamizda qiladigan ishi faqat shu ma'no berilgan so'zimizda nechta harfdan iboratligini ko'rsatib berish. Demak, 10 ta belgilar iborat ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demak, 10 ta belgilar iborat. Endi chiqardi. Endi aytilishi ikkinchi qismimizda mana bu berilgan so'zimizni pozitsiyasini topish kerak. Demak, 1, 2, 3 bo'libdi. Demak, 0 dan hisoblangan ish 0, 1. Demak, 2 chiqish kerak javobimiz. Demak, buni chiqarish uchun console.log yana aytamiz, gap o'sha berilgan so'zimizdan topishimiz kerak. Demak, index of bunga beriladigan so'z deymiz. Ko'radigan bo'lsak, bu yerda ikkinchi pozitsiyada. Demak, kodimiz to'g'ri ishladi. Endi ko'radigan bo'lsak, mana kodimiz uzun bo'lib ketgandan keyin sal noqulaylik tutib turadi. O'shaning uchun men buni o'zgaruvchiga o'raman. Va links nechta belgiligini ko'rish uchun links o'zgartirib oldim. Ikkinchisi for deyman, ya'ni pozitsiyasi mana bunga o'zgartirib oldim. Endi hech qachon bunga o'sha absolyut narsa o'zgartirmaslikka harakat qiling. Misol uchun shunday holat bo'ladigan bo'lsa, mana bunga o'xshagan string yoki nimadir berib qo'ymang. Bu hammasi programmatik yo'l bilan bo'lishi kerak, ya'ni funksiyamiz asosiy maqsadi berilgan narsani qayta-qayta takrorlash. Pog'ni o'zgartiradimi? Aytaman. Console.log aytishim mumkin. Links of sentence demakda fields links demak nechtaligi? Bunday qilsak ham bo'ladi, bo'l qilib, keyin aytamiz. Index of the so'z. Yaxshi fikr. Demak, so'z deymiz, nimani indeksini topishimiz kerak? So'zda indeksi joylashgan. String node, index of the live is unda palonchi belus deymiz position, demak o'zi matn chiqdi, length of the sentence 10, index of the love ko'rasizmi, o'sha yerga o'zgartirsak position 2. Endi faqatgina bitta, endi yana boshqa usullar qidirib ko'rish mumkin. Qidir salom deymiz hammaga,
Anaqa şiir bo'lmadi. Biz nima qayerdan keldik xulosa. Ikkinchisini aytamiz. Dey. Dey. Dey bo'lsa deylar. Nima ham qidirib ko'rishimiz mumkin. Birinchisi length of sentence 10, ikkinchisi length of sentence 10, index of the day is in the 8th position. Endi bu day nimaligini bilmay qolyapmiz, o'shaning uchun nima qilamiz? Ana bunday qilib, qo'shtirnoq qilib qo'yishimiz mumkin. Wow, and day. Men mana bu qo'shimcha bo'lishi mumkin. Endi bu yerda yana bitta istatma. Agar shunga o'xshagan bitta so'zni ichida qo'shtirnoq ishlatmoqchi bo'lsangiz, bir-biriga qarama-qarshi ishlaydi. Nima demoqchi misol uchun? Part F aytsam. Salom. Kim bo'ladi? Ism bo'lishi kerak, to'g'rimi? Salom. Boboni nima qilish kerak? Qo'shtirnoqchini chiqarish kerak. Demak, mana bunday qilsa nima bo'ladi? Xatolik bo'ladi. Agar siz so'zingizni apostrof bilan boshlagan bo'lsangiz, bu double quote bilan tugatsan, ya'ni ichiga kiradigan mana bu ko'rinishda bo'lishi mumkin. Double quote bilan tugatsa, console log F. Ko'rdingizmi? Agar siz o'sha double quote bilan boshlagan bo'lsangiz, single quote demak, buni apostrof bilan tugatsagan bo'ladi. Demak, ko'rganingizdek, tabiiy mana bu ko'rinishda o'tib qoladi. Demak, yo'rnisdan yo'rnisdan. Hech qachon bir vaqt o'zi ikkalasini qo'ydimlar bilmaysiz. Endi foydalanib ko'rishingiz mumkin. Deb ko'raylik ham. Demak, bunday qilib qilsa bo'ladi. Просто вообще белгиланган сонни купей кетди. Шунинг учун бунday qilmaganimiz ma'qulroq. Bilmi? Endi bu yerda ikkita bizda belgi ortiqcha bo'ladi. O'shaning uchun yo unisdan yo bunisdan qolmaydi. O'ylaymanki, hamma uchun ma'lum bo'ladi.